Do'stlar ko'pchiligining talabiga binoan shu O'zbekiston xalqini o'g'lonaman. Talabalarni sharoitini to'g'rilab jo'natib olishga o'zi kirsa kirdi, kirmasa kirmadimi? Yo'q, bu yerda shahar bedorasi bilan shu Ukrainada nechta mana shu universitetlar bilan aslana bir dogovoringlar bor. 10 ga yaqin universitet bilan bizani shartnomamiz bor. To'lov usullari qanaqa bo'lyapti? Bittada katta pulni to'lash kerakmi? O'z tomonimizdan shunaqa kafolat bera olamizki, hamma narx-navodan 1 dollar ko'p va 1 dollar kam bo'ladi. Eng qimmat o'qish nech pul, eng arzon o'qish nech pul va qaysi turdagi o'qish? Hozirgi kunda 1400 dollar yiliga. Qiynayotgan narsa bu ishonch. Biz o'tdi ota-onamiz, vasiymiz. Qorniga pul berib turamiz, yeb ichariga foizsiz. O'zimiz tomonidan garantiyani pismo beramiz. Yo'qda sizlarning odamingiz bormi? Men o'zim ham o'shda bo'laman, shuradagi. Mana qabulimiz boshlangan, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, ko'pchilikning talabiga binoan menga kommentariyalar yozishyapti, chet elga o'qish masalasi bo'yicha ham bir video qiling, ishonchli, yaxshi joydan bo'lsin deb aytishdi. Shu masalada mana hozir Jahongir akaning oldida o'tiramiz, Insight o'sha chet elga o'qishga chiqaradigan bir kompaniyani oldidamiz. Avvalambor bugun ko'pchilikning savollariga javob olamiz. Ya'ni chet elda o'qish qanaqa bo'lyapti, narxlari va hokazo. Kimga qiziqtirayotgan bo'lsa, bir chekkadan ko'rsanglar, chet elda o'qish masalasini bugun konkretni oydinlik kiritib ko'rsatib beramiz. Avvalambor Jahongirga o'zingizni bir chekkadan tanishtirsangiz, tomoshabinlarga. Hammaga assalomu alaykum. Shuhratga xush kelibsiz. Ismim Safarov Jahongir. Shu O'zbekiston xalqini o'g'lonaman. 2011-yil Ukraina davlatiga o'qishga topshirib va u yerdagi qiyinchiliklarni asta-sekin o'rganib, o'zbek fuqarolarimizga, o'zbek abituriyentlarimizga sekin sharoit yaratish boshlaganmiz. 2016-yildan beri Insight A firmasiga asos solib ishlab kelyapmiz. Bugun kunga kelib, qo'l ostimizda 500 dan ortiq talaba bor. 100 dan ortiq yo'nalish bo'yicha. Asosiy yo'nalishlar bu yuridik universitet, xalqaro huquqshunoslik va uchuvchilik, ekonomika menejment, neft-gaz i aerokosmik kemalarning injeneri yoki uchuvchilik injenerlari va IT texnologiya bo'yicha. Endi qarang, shu joyda bitta savol tug'ilyapti. Mana siz bu yerga o'qishga kirgizaman deb odamlarga misol reklama berasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Endi qarang, o'tki o'qishga kirgizish uchun siz ular bilan qanaqadir shartnomalar qilganmisizlar o'sha o'qishlar bilan yoki nepostretsionno prosta talabalarning sharoitini to'g'rilab jo'natib olishga o'zi kirsa kirdi, kirmasa kirmadimi? Yo'q, bu yerda shahar bedorasi bilan shuradagi. Birinchidan talabimizni aytamiz. Asosiy hamma shartlarni ko'rsatib, O'zbekiston qonunini, Ukraina qonunlari bilan tanishtirgan holatda shartnoma imzolanadi. Bu yerda bitta bir tomonlamasi va Ukrainada ikkinchi tomonlamasi. Biz o'zimizga misol uchun yuklangan zimmaga vazifalarimiz bor, ularni hech qanaqa muammosiz yechamiz va talabalarimizni harakat qilamizki, unumdor va muammosiz o'quvlarni tugallashiga. Endi qarang, Ukrainada nechta mana shu universitetlar bilan aslana bir dogovoringlar bor. Hozirgi kunda Ukrainada 10 ga yaqin universitet bilan bizani shartnomamiz bor. Har bir universitet ham shartnoma qilishdan oldin o'sha talabgor firmani xat hujjatini, yurish turishini tekshiradi. Agar to есть informatsiya dostoverna deydi-yu, agar shu aniq bo'ladigan bo'lsa va to'g'ri keladigan bo'lsa, shartnoma tuzishadi. Endi qarang, mana ko'pchilik baribir yoshlarni o'qishga ishtiyoqi bor. Albatta, ishtiyoqi bor, lekin pulga kelganda muammo bo'lib qolyapti-da. Mana misol o'sha Ukrainaga o'qishga ketib, kontrakt to'lash masalasida birinchi o'rinda insonlarni o'sha kontraktga yetkazib berish uchun pul kerak, katta summa bo'lsa, kichkina summa bo'lmasa kerak. Albatta. Xo'p, to'lov usullari qanaqa bo'lyapti? Bittada katta pulni to'lash kerakmi? Misol har yili yoki o'sha yil davomida yopib borsa bo'ladi? Mana qarang, kontrakt masalasiga keladigan bo'lsak, universitet bilan kelishilgan holatda O'zbekiston aholisi mintaqaviy o'sha cho'ntagi ko'taradigan narxlarni birinchidan qo'yish va ikkinchidan ularni bo'lib, pachistiyam deydi, to'lashga ruxsat olganmiz.
Lekin avvalambor universitet bu narsani firmaga ishongan holatda beradi kvotani. Ikkinchidan hamma talaba birinchi kelayotganida o'zingiz yaxshi bilasiz chet el fuqarosi bo'lgani uchun boshda to'lov juda ham ko'proq bo'ladi. Sababi u yerda period dokumentlar, propiska masalasi sразу 4 yilga qilinadi, strahovka masalasi, deportdan va sog'liqni saqlashdan. Shu narsalarga birinchi yili ozgina ko'proq moliya chiqqani uchun biz harakat qilamiz shu narsani bo'lib-bo'lib to'lattirishga-da. İkinci yıldan faqat şu yotoqxonasi ve kontrakti ve bizani firma uslugamiz. Çünkü firma uslugi her yıl olinadigan sababi bor. O'zingiz o'ylayapsizki, biz olib kelib bir yilda tashab qo'ysak bu bolani. Hali 3 yil o'qish kerak. Nima muammo bo'ladi? Qanaqa bo'ladi? Masalan, universitetning o'rtasida biz baribir vakilmiz-da, yuridik dogovor qilgan. Universitet sochun dagovorni almashtirishi ham mumkin ikki tomonlama bo'ladi. Shular shunda yil mana shu to o'qishni kirib bitirguncha vasiy bo'ladi. Vasiymiz, ha, vasiymiz va o'z tomonimizdan shunaqa kafolat bera olamizki, mana bugun kunga kelib hamma bizning talabalarimiz bu narsani juda ham yaxshi bilishadi. Biz Toshkentda aytgan hamma narx-navodan 1 dollar ko'p va 1 dollar kam bo'lmaydi. Agar qo'shimcha bolaning ehtiyojiga qarab qandaydir misol uchun talabi bo'ladigan bo'lsa, u albatta qo'shimcha pul bo'ladi. Endi qani bitta narsani aniq qilib aytib ketinglar. Eng qimmat o'qish nech pul, eng arzon o'qish nech pul va qaysi turdagi ular, yo'nalishlar? Mana qani, eng qimmat o'qishimiz agar kontraktda, imini kontraktni oladigan bo'lsak, bu meditsina stomatologiya hisoblanadi. Yiliga 4980 dollar. Buni ham pachisti ham, to'yiz bo'lak-bo'lak qilib to'lasa bo'ladi. Yil davomida. Da. Agar amaliyot bilan hisoblaydigan bo'lsak, bu 3 uchlik. 3 uchlikda misol uchun kontrakt diplom olish kerak, kontrakt alohida to'lanadi va 2-chi kursni bitirgandan keyin уже PPL, CPL направлениясида, то есть litsenziyasida bular уже amaliyot o'tishni boshlashadi. U общий CPL 180 soat uchish uchun 34750 dollar. Xo'p, eng arzoni qaysi bo'ladi? Eng arzoni bu bizni hozirgi kunda 1400 dollar yiliga. Bu ekonomika va IT texnologiyasi hisoblanadi. Eng arzon o'qishlar. Xo'p, endi shu joyida mana sizlar o'zingizlarni mana shu firmalar orqali kirgizadigan o'qishlarni bo'la 10 ta universitet bor, to'g'rimi? O'sha 10 ta universitetlarning qaysi yo'nalishlari hozirgi kunda misol 10 sonroq insonlarga yaxshiroq, qulayroq deb hisoblaysiz. Mani o'ylashimcha, hozir 1A bu uchuvchilik. Sababi bu Yevropa mintaqasida joylashgan uchun Ukraina, Yevropa mintaqasida eng arzon amaliyot o'tish va bu uchuvchilikni bitirish eng arzon deb hisoblayman, chunki bilasiz, baribir ekonomika bu kommersiya bersa bo'lsa ham, baribir biz hisoblab chiqishimiz kerak, qayerda arzonlik. Vot shu narsaga men urg'u berib ketmoqchiman, shu Ukraina bilan Yevropani ta'lim shakli bir xil, lekin amaliyot narxiga keladigan bo'lsak, ikki barobar arzon. Boshqa sohalarga keladigan bo'lsak, bu получается IT texnologiya bo'yicha Ukrainani IT ishchilari hozirgi kunda dunyo miqyosida qariyb birinchi o'rinda desa ham bo'ladi-da. Chunki men o'zimdan kelib chiqib, o'zimning tanishlarimdan kelib chiqqan holatda aytaman. İşte bu IT texnologiyasiga Ukrainadagi IT ishchilarga talab juda ham kuchli. Endi xo'p, qarang, sizlar bilan bog'lanish uchun, sizlarni oldingizga kelish uchun nima qilish kerak? Bemalol qo'ng'iroq ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishligi, klientlarimizga xizmat ko'rsatadigan ofisimiz bor, operatorlarimiz bor, qizlarimiz hamma narsani yo'l-yo'riq tushuntirishadi. Bu yerga kelib qiziqish bepul. Bu narsani informatsiya olish, hech kimga hech qanaqa majburiyat ko'rsatmaydi. Bu men o'ylayman, hozir kunda chet el mana sizni eng qiynayotgan, o'zingizni tomoshabinlaringizni qiynayotgan narsa bu ishonch. Ishonch. Ishonchli firma. Men o'zim maqsadim shu edi. Men o'zim ko'rgan qiyinchiliklarni shu bolalarimiz ko'rmasin va bu o'zingiz bilasiz, chet elda ona, ota birinchi narsa nima o'ylaydi? Misol uchun bezapastnostini o'ylashadi, ekonomikki tochka zirini hech kim aldab ketmaydi deb o'ylaydi. O'ylaydi, u qonuniy tomondan qonuniymi deb. Bu narsalarning hammasini qiziqishadi. Biz har doim shu paytgacha nima savol tug'ilsa, hamma narsani uje qonuniy doirada, qog'ozda ko'rsatib kelamiz. Undan tashqari o'zimiz o'sha bolalarga ko'mak sifatida
ko'rsatamiz xizmatlarimizni. U xizmatlarga nima keladi? Masalan, chet elda o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Biron bir korxonaga uchrab qolsangiz, yordam beradigan inson bo'lish kerak. No, ota-ona faqat bizga ishongandan keyin bizdan boshqa kimi bo'ladi? Biz o'tta ota-onamiz, vasiyimiz. Shu uchun, masalan, kasal bo'lib qolsa, to'g'ri straxovoy pul to'laguncha biz berib turamiz o'sha pulni. Hech qanaqa foizsiz. Ertaga straxovka biz yurist orqali qaytib kelgandan keyin o'sha pul joyiga qaytadi. Yoki ota-onasini oyligi tortilib qoladigan bo'lsa, masalan, qorni yeydi, och qolib yurmaydi-ku. Qorniga pul berib turamiz, yeb ichariga. U ham foizsiz. Yoki masalan, kontrakt masalasida bir ozgina cho'zilayotgan bo'lsa, biz o'zimiz tomonidan garantiyani pismo beramiz universitetga. Mana bu bola to'laydi, uydagilar bilan gaplashdik deb. Universitet shu pismoni ko'rgandan keyin siz atestatni qog'oziga qo'l qo'yasiz. Ya'ni sizlar polni o'qiydigan yoshlarni vasiylikka 100% olar ekansiz-da, har qanday sharoitda, masalan, qiyinchilikka uchrab qolsa, qanaqadir korxona bo'lib qolsa va hokazo. Endi qarang, yana bitta qiziqtirgan savollardan bittasi, u yoqda sinani odamlar bormi? Nima masalada? Misol, mana siz aytasiz, biz u yoqda yordam beramiz, kontrol qilamiz va hokazo. O'tib bormi odamlar? Bizlar ishchilarimiz bor. Obshiy shtat ishchilarining soni 10. Yo'q, endi bu savol mendan g'alati eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Lekin odamlarga qiziqdi. Bu o'zi o'tiribdi mana bu yerda O'zbekistonda. Biz buna qilamiz, biz buna qilamiz deyapti. Bu O'zbekiston telefon qilib qoladimi deb ham o'ylashim mumkin. Tushundim, tushundim. Yo'q, u yerda birinchidan u yerda vakilliklar bor. Xuddi shunaqa. Men o'zim ham o'shda bo'laman, Shurat aka. Men o'zim ham yil davomida o'shdaman. O'zim talabalarim juda yaxshi bilishadi. Ano bezapasnostni va bolalarni yurish turishi baribir begona yurt mustahkamlash uchun nazoratini har bir universitetning obshchijasiga, yotoqxonasiga bittadan kurator qo'yib qo'yganman. To есть ishchimni o'sha yerda yashaydi, o'sha yerda turadi, nazorat qiladi. Biron bir muammo bo'lsa, masalan, o'zingiz o'ylab ko'ring. Bolangiz telefonni ko'tarmayapti. Chet elda. Kimga telefon qilish kerak? Xo'p, bizaga chiqishadi. Biz kurator orqali, masalan, uxlab yotgan bo'lishi mumkin yoki telefonni zaryadi o'chgan bo'lishi mumkin. Xavotir. Mana shu narsalarni yo'qotamiz. Plus kechqurun masalan chiqib ketyapti qatkadir. Kimdir nazorat qilish kerak. Xo'p, shu narsalarga ham e'tibor bergan holatda men har bitta yotoqxona ibtidan kurator qo'yib. Polni kontrol bo'ladi demak. Xo'p, endi mana shuncha narsani gapiryapmiz, boshqamiz. Bunga bir qanaqadir insonlarga ko'rsatish uchun videolarimiz bormi? Hamma videolarimiz bor. Dash o'sha talabalarni, talabalikka tavsiya qilingan biz orqali ketgan bolalarni intervyulari ham bor. Nima kamchilik? Men o'zim aytganman-da, nima kamchilik bo'lsa, bolalar kelinglar-da aytinglar. O'sha kamchilik bizga tomonidan bo'ladigan bo'lsa, naborot menga yaxshi kriteriya bilasiz-ku, kritik qilganda sekin-sekin kamchilik o'rganiladi va shuni yo'qotish kerak. Shunday bu narsada ko'payib ketmasligi uchun shu joyda videolarni tomosha qilamiz. Men Habibullayev Shahzod, hozirgi kunda Ukraina davlatida Kharkiv Politexnika institutida 2-kurs talabasiman. Institutimizda talabalar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Masalan, talabalar bilim olishi uchun zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan o'quv binolari, xonalar, universitetdan uzoq bo'lmagan yotoqxona va sport kompleks. Boshida kelganimda rus tilini yaxshi bilmasdim. Til bilmagan talabalar uchun universitet tomonidan qo'yilgan rus tili darslari va Insight A firmasi tomonidan bepul qo'shimcha kurslar o'tilayotgani sababli hozirgi kunda rus tilida bemalol muloqot qilmoqdaman. Agar siz imtihonlardan o'ta olmasdan talaba bo'la olmagan bo'lsangiz, tushkunlikka tushmang. Sizda hali ham talaba bo'lish imkoni bor. Insight A firmasiga murojaat qiling va talaba bo'ling. Men Yusupbayev Mahmudjon, Kharkiv Milliy Politex Universiteti iqtisodiyot fakulteti 2-kurs talabasiman. Bir yil avval O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida imtihondan o'ta olmagan edim. Insight A firmasi orqali Ukraina davlat oliy o'quv yurtlarida suhbat asosida talaba bo'lish mumkinligini bildim va Insight A firmasiga murojaat qildim. Juda qisqa vaqt ichida talaba bo'ldim. Hozirda 2-kursda tahsil olmoqdaman. Firma menga talaba duch kelishi mumkin bo'lgan barcha muammolarni hal qilishda yordam berdi. Misol uchun aeroportdan kutib olish, hujjatlarni universitetga taqdim etish, yotoqxona bilan ta'minlash va boshqalar. Biz talabalardan talab qilinadigan narsa bu faqat o'qish va yurtimizga kerakli kadr bo'lib yetishish. Bizga qo'shiling va talaba bo'ling. Xo'p, o'rtalar mana videoni ko'rdik. Endi Jahongir akamning o'zlarini ham bir ota-onalarga gaplari bor ekan. Hozirgi kunda haqiqatan ham kerakli narsa deb o'ylayman. Chunki baribir O'zbekistonning o'zida ham turib juda katta pul o'zimiz universitetlarga ham to'lanyapti baribir kontraktlarga. Endi chet elda borib o'qigan, menimcha bu ham o'ziga yarasha plusi bor. Chunki o'tda
ta'lim sohasi ancha rivojlangan va dunyo tan olgan. Endi Shuhrat aka shu gapingizni ozgina davom ettirsam, birinchidan ta'lim sifati juda ham rivojlangan va bu ta'lim sifatini tan olgani hisobiga bolalarimiz bemalol agar bilimi yetsa, til yuzasidan misol uchun kamchiligi bo'lmasa, abin studentlar bor. O'tta Amerika, Kanada, har xil Yevropa davlatlari bilan bemalol zayafga tashab, bemalol o'sha davlatga to'lanayotgan kontrakt asosida abin qilishi mumkin. Va hurmatli ota-onalarga ham bitta murojaatim bor. Sizlardan iltimos, bo'lingiz agar chet el ish o'qishni xohlayotgan bo'lsangiz, qayerga topshirishdan qat'i nazar siz faqat o'qishga kirishini o'ylamang. Uni u yoqda yashashini, uni u yoqda nazoratini, ertaga bu bolangiz misol uchun kimnidir ishonchli qo'lida bo'ladimi, yo'qmi, shu narsalarga juda ham e'tibor berishingizni xohlardim. Sababi juda ham ko'p vaziyatlar ko'rinmoqda bu hayotda. Asosiy ko'pchilik firmalarning maqsadi shu bolalarni prosta olib kirib qo'yish boshqa bo'ldi. Men tayyorman. Sizlar bilan dialog kelishga mana marhamat adresimiz pastda bor, telefon raqamlarimiz bor. Bemalol ofisimizga uchrashingiz mumkin. Men o'zim bilan ham lichni muloqot qilishingiz mumkin. Kelinglar, sizlarga ma'qul to'lov masalasida ham, sharoit masalasida ham o'tirib выбирishni, gaplashsak bo'ladi. Endi qarang, shu joyda mana o'qish yaqinlashyapti. O'qish yaqinlashganiga talaba qancha talaba ola olamiz hozir? Shuni ham aytib o'tdik, to'g'ri eslatdi. Shuhratdagi joylarimiz cheklangan. Har bir universitetda o'zini kvotasi bo'ladi. Har bitta davlatga berilgan bo'ladi. Mana 5-avgust kuni bir avvalambor abituriyentlarga omad tilab qolaman. Eson-omon o'qishlarga kirib ketsin. Agar kira olmayotgan bo'lsanglar, misol uchun sinish yo'q. Bolalar tushkunlikka tushmanglar. Sharoit tiqilyapti. O'zbekistonda bo'lmasa ham, misol uchun chet el davlatlarida bor. Shuning uchun bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Faqat esingizdan chiqarmanglar shu joylar chegaralanganini. Mana qabulimiz boshlangan, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Shu joyda yana bir ikkita videolarni sizlarga qo'yib bermoqchi. Uchuvchilik kurslari, ya'ni uchuvchilik masalasida o'qishga va hokazo. Videolarni ko'ringlar, o'zingizlar yog'ini cho'molasizlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev edi. Elparvar Insight kompaniyasini tavsiya etadi va chet elda o'qish uchun eng qulay va yaxshi kompaniyalardan bittasi deb hisoblaymiz. Sog' bo'linglar. Salom, mening ismim Javohir. Men Xarkov Milliy havo kuchlari universiteti talabasi hisoblanaman. 2018-yilda Insight A firmasi orqali biz bu o'qishga topshirgan edik. Mana hozirgi kunda oradan 2 yil o'tdi. 2-chi kursni tamomlab, hozirgi kunda amaliyot o'tayapmiz. Bu yerda amaliyot o'tashda sharoitlari juda ham zo'r, ya'ni bizada ovqatlanishimiz jarayoni va yashash jarayonimiz hammasi a'lo darajada. Undan tashqari bizada instruktorlarimiz bor. Instruktorlarimiz har kuni soat 4 da, ya'ni kechki 16:00 da biz bilan mashg'ulot o'tashadi. Ya'ni qay holatda uchish kerak, qay holatda bajarish kerak amaliyotlarni va nimalarga e'tibor berish kerak. Chunki albatta havoga ko'tarilganda bularning hammasi kuchli ta'sir ko'rsatadi samolyotga. Shuning uchun biz bu narsalarni hammasini nazariy jihatdan bilishimiz kerak. Va undan tashqari har kuni ertalab bizada, ya'ni soat ertalabki 5 da tongda biz amaliyot o'tagani boramiz. Amaliyotni bu samolyotlarda o'taymiz. Ya'ni Hyatt 650B va Hyatt 650UT hisoblanadi. Biz bularda amaliyotlarni o'taymiz. O'ziga yarasha qizg'in jarayonlari bo'ladi. Har bir samolyotni o'ziga yarasha holatlari, ya'ni xarakteristik jihatdan e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlari bor. O'shalarga qat'iy e'tibor qilgan holatda amaliyotlarni o'taymiz. Kimda-kim yoshlikdagi orzusini, ya'ni uchuvchi bo'lish orzusini amalga oshirmoqchi bo'lsa, Insight A firmasiga murojaat qilib, biz o'qiyotgan o'qishga oliygohga topshirib, uchuvchi bo'lish niyatini amalga oshirishi mumkin. Bizga qo'shiling, talaba bo'ling.
Milliy tibbiyot institutining davolash ishi fakultetining 1-bosqich talabasiman. Men bu yerga Insight firmasi orqali hech qanday imtihonlarsiz qabul qilindim. Universitetda biz chet eldan kelgan talabalar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Xususan tilni bilmaydigan chet el talabalari uchun til kurslari tashkil etilgan. Men bu yerda nafaqat O'zbekistondan kelgan talabalar, balki boshqa chet eldan kelgan talabalardan ham do'stlar orttirdim. Hurmatli abituriyentlar, men sizlarni ham Insight firmasi orqali Xarkov tibbiyot institutiga o'qishga taklif etaman. Men stomatologiya fakultetida o'qiyman. Oilamiz stomatologlar oilasi bo'lganligi uchun men shu kasbni tanlashni xohladim. Bu universitetni tanlaganim sababi bu universitetni bitirib bo'lib, xohlagan davlatimda ishlashim mumkin. Chunki bu universitet menga xalqaro toifadagi diplomni beradi. Stomatolog bo'lishni xohlovchilarni shu yerga kelib o'qishinglarni maslahat beraman.